Bu daftar sayyor qabulda ishtirok qilayotgan 2 yoshgacha va 14 yoshgacha bola parvarishi uchun belgilangan nafaqa, shuningdek nogironlik va fuqarolarning nafaqaga chiqishi bo'yicha mavjud muammo yoki tushunmovchiliklar yuzasidan berilgan savollar bilan to'ldi. Rasmiy daromad bo'lmasa, hech yerda ishlamasa, bandlikka borib ro'yxatda o'tishiga, ishsizlik e'tirof qilinishi kerak. Ya bu odam bo'lsa, ishsizlik nafaqasini bu odam bo'lsa 4 tur bor. Ya bo'lmasa, qayta tayyorlov degan. Şuradan ruhiyette durgan bolsa, hizmetlerine faydalanıp durgan bolsa, fakat şunun takdirde yine tayinlenmiş mümkün. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparat rahbariyatining Xorazm viloyatidagi sayyor qabulida aynan yuqoridagi kabi muammolarning kelib chiqish sababi fuqarolarga batafsil tushuntirildi. Birinchi gün nogiron, siz topshirsangiz sizga tayinlanadi. Sababi eringiz birinchi gün nogiron va siz shu qarab o'tirgan shaxs sifatida berdilar sizga tayinlanadi. Murojaatlar tinglangan chog'da ma'lum bo'ldiki, aslida bola parvarishi uchun belgilangan nafaqaga muhtoju, ammo 70% dan ortiq fuqarolar ro'yxatga kira olmayotganliklarining asl sababi arizalarini to'ldirish chog'ida xatoliklarga yo'l qo'yayotganliklari va ishsiz ota yoki onaning bandlik bosh boshqarmasidan ro'yxatdan o'tmaganligi sabab bo'layotganligi aniqlandi va yangi qonun to'g'risida soha mutaxassislari to'liq tushuntirishlar berdi. Mana respublikamiz prezidentining qaroriga muvofiq 2020 yil 1-oktyabrdan boshlab balalar oilalarga nafaqa tayinlash, shuningdek kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam tayinlash Xorazm viloyati pensiya jamg'armasi orqali amalga oshiriladigan bo'ldi. Endi bunda fuqarolar uchun eng bir qulay tomoni shundan iboratki, oldinlari shunday gelip görüp berilgan hujjat asosida o'zlar bizlari bilan o'tkazilgan suhbat asosida nafaqa yoki moddiy yordam tayinlangan bo'lsa, bu yerda hammasi avtomatlashtirilgan tartibda joriy qilinadi. Ya'ni fuqarolar her ayının keyingi oydan nafaqa yoki bo'lmasa moddiy yordam tayinlanadigan bo'lsa, shundan oldingi oyning 15-chi sanasigacha zarur hujjatlar bilan ariza bilan birga o'zlari yashab turgan hududdagi mahalla fuqarolar yig'iniga ariza bilan murojaat qiladilar. Ana shu mahalla fuqarol yig'inlari zarur hujjatlarni hammasini pensiya jamg'armalariga olib kelib topshiradilar. Shu asosda pensiya jamg'armasi tomonidan maxsus dasturga kiritiladi. Ana shu dastur asosida nafaqa yoki moddiy yordam tayinlash avtomatik tarzda yoki tayinlanadi yoki rad qilinadi. Mana shu to'g'risida fuqarolar hammasi o'zlarini qiziqtirgan savollarga berdilar. Ularga tegishli javoblar oldilar. Shunga pensiya tayinlash, pensiyani hisoblash, ish stajlarining hisoblanishi, ish haqlarining hisoblanishi mana shular to'g'risida, shuningdek nafaqalarni tayinlashi, bularning muddatlari, to'lash miqdorlari to'g'risida o'zlariga zarur ma'lumotlar hammasini oldilar. Mazkur sayyor qabulda fuqarolar nafaqat o'zlarini qiynayotgan yuqoridagi kabi muammolarga yechim topishdi, balki ko'pgina huquqiy bilimlarga ham ega bo'ldilar. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparat rahbariyatining respublikamiz bo'ylab sayyor qabullari davom etadi. Baxtigul Jumaniyozova, Sardor Jumayev, Muzaffar Ismoilov, Xabarlar informatsion dasturi uchun.